Assalomu alaykum Jamoat. Qanday ochqonlar bor? Eshik tengidagi ochqonlar. Soyish qaydan optim sotiladi tuganlar. Qo'zi ochqonlar. Shekning norm ochqonlari tovonlar. Haydi amına kozlardı, haydi hadi gidelim. Haydi ver. Haydi. Hış.
Assalomu alaykum jamoat. Mana Bishkekdan narindan qo'chqorlar keldi. Soyishqa jana boqqani son singdi qo'chqorlar. Mayki jamoat semiz etdi soyishqa. Mana olgan urg'och qo'y bor. Qush. Вот так вот.